Voqea aynan mana shu yerda yuz berdi. Loqayd, dangasa boshlovchi nega uxlab turibdi? Hozir birgalikda sizlar bilan bilib olamiz. Dangasa boshlovchi. To'xtang. Nima qilyapsiz? To'g'risini gapiring. Yolg'on gapirmang. Charchadim, yo'q. Yo'q, ko'zingiz charchaganligingizni bildirmayapti, dam olganingizni bildiryapti Abbos. To'g'risini aytaymi? Ayting. Ozgina soyada o'tiring. Intervyular olindimi ish qilib? Ha, oldim, oldim. Aniq oldilarmi Abbos, ko'rdinglarmi, yoqdimi? Bir dona. Tushing, bo'ling. Uzr, ozgina hayajondan uxlab qoldim. Hayajonlandingizmi yoki uxlab qoldingizmi? Qaysi biriga ishonay? Uxlab qolganim uchun hayajonlandim-da. Qarang-a.